Bizde gapirmasdan bir kun. Men reallik orada bir yilda bir marta, ikki marta gapirmasdan bir kun o'tkazishga harakat qilaman. Umuman ertalabdan kechagacha 24 soatda gapirmayman, hech kimga suhbatlashmayman, faqat ishlama xolos. Bu nima uchun kerak? Eng qizig'i bor. Ijtimoiy tarmoqlarda kimdir shu ishni qilganmi, qilganmi, qilmaganmi, qilmaganmi deb yozib yuboring. Ya'ni nima olasiz? Siz gapirmay bir kun yurishni boshlagan paytingizda siz ko'proq eshitishni boshlaysiz. Ko'proq eshitishni boshlagan paytingizda vey, shunaqa qirralar ochiladi. Shunaqa narsalar o'rganishni boshlaysiz, chunki siz gapirayotgan paytingizda siz gapiryapsiz, siz olmayapsiz. Gapirish to'xtaganda olish boshlanadi.